Master klasslarda shu taomni tayyorlashni 100 dollarga o'rgatishadi. Yig'inlarga zakaz qilaman desanglar, eng arzonni 1,5 milliondan qilib berishadi. Hamma sir asrorlari bilan teppa tekinga o'rgatib qo'yaman. Endi o'zinglar qiladigan bo'lasizlar, ham arzon, ham mazaliroq bo'ladi. Tekstil uchun qiyma, tovuq go'shti hamda qo'y koreykasidan tayyorladim. Marinovkaga nimalar ishlatganimni video tagida to'liq yozib qoldiraman. Eng asosiysi, marinovka bo'lgan go'shtlarimizni maromiga yetkazib tayyorlash. Teftellar yorilib ketmasligi uchun qattiq-qattiq siqib, ana undan keyin shakl bering. Gazda ham tayyorlasa bo'ladi, lekin o'choqniki umuman boshqacha chiqadi. Qizigan yoqqa birinchi bo'lib qo'y go'shtini solamiz, qizartirib olamiz. Ketidan teftellarni ham solib, qip-qizil qilib qovurib olamiz. Tovuqni ikki xil joydan foydalandim, oyoqchalari va qanotlaridan, uni ham qizartirib qovurib olamiz. Taomni dimlashdan oldin ortiqcha yog'larni ko'tarib suzib olamiz. Koreyka tovuq go'shti teftel ketma-ketlikda solib 2 kosa suv quyamiz. Kartoshkani esa yaxshilab tuzlab ustidan solamiz. 50 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Pishgan kartoshkalarni taomimizdan terib olamiz. Yana 10 daqiqaga dimlab, ungacha kartoshkalarimizni qizigan yog'da qizartirib qovurib olamiz. Taom tayyor, qopqoqni ochishim bilan hidi sag'bonni tutib ketdi. Shundoq taomni dasturxonga olib kelsangu. Bunaqa ovqat yemayman. Men sosiska yeyman. Yaxshiyam shunaqa paytda inju bolalarim uchun asl barakani sosiskalari sovutgichimda bo'ladi. Nafaqat farzandlarim, o'zimga ham ja yoqadi-de. Pichoqda mayda-mayda tilib qovursanglar, shunaqa chiroyli bo'lib chiqadi. Hamma xursand, taom esa tayyor. Retsept yoqqan bo'lsa, nodirangizni duo qilib, yurakchani bosib qo'yishni unutmang.